Siz yaxshi niyat bilan o'zingiz uchun qandaydir tijorat yoki biznes boshladingiz. Albatta, shu biznes orqali siz o'zingizni, qalb kasbingizni, missiyangizni va katta daromad ham topishni xohlagansiz. Lekin qandaydir sabab bo'lib, bu biznesingiz sizni maqsadlaringiz va niyatlaringizga olib bormadi. Niyatlar amalga oshmadi. Azizlarim, bunday holatda balkim siz o'z qalbingizga, ost ongingizga murojaat qilishingiz to'g'ri bo'lar. Chunki agarda biznesda rivoj bo'lmasa, demak, motivatsiya tushib ketganining sababi qo'rquv, xavotir uyg'onganida bo'lishi mumkin. Qo'rquv, xavotir esa bu ost ongdagi buzg'unchi dasturlar hisoblanadi. Aynan shu sababli men sizlarni bepul darsligimga taklif etaman. Bu darsda siz biznesdagi chegaralarni, bloklarni ommaviy raskopka orqali topasiz va yechasiz. Dars Zoom platformasi orqali jonli onlayn formatda o'tiladi. Bu darsda siz o'z bloklaringizni topib, yechib, shaxsan menda tahlil qildirishingiz mumkin bo'ladi. Bloklaringiz yechilgandan so'ng siz hayotda imkoniyatlarni ko'rasiz. Koinotda chegara yo'q, koinotda imkoniyat ko'p va bu imkoniyatni ko'rishga ko'p hollarda ichki qo'rquvlar, xavotir, stress xalaqit beradi. Siz bu qo'rquv, xavotirdan qutilganingizdan so'ng sizda motivatsiya ko'tariladi va imkoniyatlardan oson va yengil foydalana olasiz.